Abi, tiriklikda mashinamga o'tirg'izib Imom Buxoriylarni ziyorat qildiribdi. Qurbing kelsa hajga yuvar, bo'lmasa umraga yuvar. Yangi narsalarni olib berib onajoningni ko'zlarini quvontir. Ey, ular g'animat, qiyomatgacha billa bo'lmaysan. Ketib qolganda dod deysanmi? 1000 kilo guruch damlayman. Onam nima ko'ribdi? Lodon endi uning hech qanday ishga sig'maydi. U tonna guruch damlaysan, riyo ko'rsatish, u toshlarni qo'yib otingni yozdirib qo'yasanmi? Falonchi o'g'lingizdan deb, u bo'lmaydigan ishlar. U bir masxara ishlar. Tiriklikda ha o'g'lim rahmat, so'tlarga olib kelib meni o'ynatding, ha? Yozlarda ulpat bo'lishib, qo'y olishib, qumsonlarga chiqishib, bir ulparlar bilan mazza. Qari onang, otang uyda issiqda o'tiribdi. Nomard bola, ulpatlaring doim borsan bilan. Otangni olib chiqsangchi, onangni olib chiqsangchi o'sha salqin joylarga. O'sha yerda duolarni olmaysanmi? Onadaqa do'st bormi dunyoda? Otadaqa do'st bormi dunyoda? Amalingdan ketganingda hammani muomalasi o'zgaradi. Kerak bo'lsa bolangni ham, xotiningni ham. Onajoning uchun sen aziz bolasisan. Tirik bo'lib taningni sog' bo'lganiga otang bilan onang tushun. Puling ham kerak emas.